Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Beruniy Academy va bugun biz sizlar bilan beginner kurs bo'yicha o'zimizning 4-chi darsimizdan o'tamiz. Bundan oldingi darslarimizda biz sizlar bilan tibbiy fe'l va uni nima uchun ishlatishimiz va qaysi tartibda ishlatishimiz haqida o'rgandik va affirmativ shaklda, ya'ni darakam shaklida gaplarni qanaqa tuzishimiz haqida gaplashib o'tdik. Endi bugungi yangi darsimizda biz negativ, ya'ni inkor gaplarni qanaqa tuzish haqida o'rganamiz. Undan oldin bundan oldingi darsimizda o'rgangan formulalarni qaytarib olamiz. Subject to be object. Demak, quyidagi formula orqali biz affirmative, ya'ni darakam shaklidagi gaplarimizni tuzdik. I am a teacher. He is happy. We are in a lesson. Bo'ldi. Endi bugungi darsimizda inkor shakli. Aynan shu gaplarimizni qanaqa qilib inkorga aylantirishimiz mumkinligi haqida gaplashamiz. Bu unaqa qiyin joyi yo'q, juda ham oson tarafda. Xuddi shu formulamizda to be dan keyin not inkor qo'shimchasini qo'shish orqali biz gaplarimizni inkor shaklga, ya'ni negativ shaklga o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Misol qilib gap tuzadigan bo'lsak, aytamizki, he is not very happy. U juda xursand emas. Demak, mana shu tartibda biz negativ shaklda to be bilan gap tuzishimiz mumkin. Bunga boshqa misollarni keltirishimiz mumkin bo'ladi o'zingizlar. Xo'p, endi savol shaklidagi gaplarimizga o'tamiz. Ya'ni question. Question bu savol gap hisoblanadi. Savol gaplarni tuzishda nima qilamiz? Savol gaplarini tuzishda ham qiyin joyi yo'q. Bizda gap boshiga to be qo'yiladi. Formula bo'yicha to be qo'yiladi. Keyinchalik subject va oxirida object kelishi kerak bo'ladi gaplarimizda. Mana shu formula asosida biz inkor shaklida gap tuzishimiz mumkin. Demak, misol qilib gap tuzadigan bo'lsak, are you at home? Sen uydamisan? Ko'rinishda savol bo'ldi. Ya'ni to be'ni gap boshiga o'tkazish subjektni to be'dan keyin o'tkazish orqali gapimizni savol shaklida o'tadi. Savol shakli bilan birgalikda qisqa javoblarni ham o'tib ketishimiz mumkin. Ya'ni bu berilgan savolga biz ha yoki yo'q ko'rinishda qisqa javob berishimiz mumkin bo'ladi. Bu haqida telefonga yozib yozaman. Short answers. Qisqa javoblar. Qisqa javoblar deganimiz bu aynan mana shu tartibda tuzilgan savollarga, sanidamisan, siz doktormisiz, u sen bilan va hokazo shu kabi savollarimizga biz ha yoki yo'q deb qisqa javob berishimiz mumkin bo'ladi. Aynan shu tartibdagi qisqa javoblarni qanaqa qilib berish haqida hozir demak gaplashib o'tamiz. Biz ha deb javob bermoqchi bo'lsak, bu o'zbek tilida faqatgina ha so'zi bilan bitadigan bo'lsa, ingliz tilida bunaqa emas. Yes so'zini o'zi yetarli hisoblanmaydi. Yesdan keyin biz gapimizda kerakli subjektni ishlatishimiz kerak bo'ladi va unga mos to be'ni qo'yamiz. Yo'q deydigan bo'lsak, no deymiz, subject va kerakli to be'ni not bilan birgalikda ishlatishimiz kerak bo'ladi, not ko'rinishda qisqartirilgan shaklda. Demak, mana bu savolimizga javob beradigan bo'lsak, aytamizki, yes. Savolimizda e'tibor beramiz. You bilan subject o'rnida you bilan savol berilibdi. Ya'ni siz uydamisiz degan savol bo'ldi. Biz javob berayotganimizda I bilan javob berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ha, men uydaman deymiz. Demak, yes I am ko'rinishda javob beriladi. Endi yo'q demoqchi bo'lsam, nimada? No, I am not deyishim kerak bo'ladi. Demak, mana shu tartibda savollarimizga javob beriladi. Savolimizda subject o'rnida mabodo you keladigan bo'lsa, demak javobda I kelishi kerak bo'ladi. Boshqa holatda, misol uchun he, she, it yoki they turgan bo'ladigan bo'lsa, xuddi o'sha so'zlarimizni o'zi olib tushib qo'ymaydi. Yes, he is, no, he isn't, yes, they are, no, they aren't ko'rinishda. Demak, ingliz tilida yana to be ga taalluqli bo'lgan bitta qismi bu to'liq va qisqartirilgan shaklda hisoblanadi. Demak, full form bu o'sha so'zlarni to'liq shaklda ishlatilishi, contraction bu qisqartirilgan shaklda ishlatilishi hisoblanadi. Demak, ingliz tilida biz rasmiy tarzda so'zlarni qisqartirib ishlatishimiz mumkin bo'ladi, ayniqsa to be fe'lida. Misol uchun am o'rniga may qo'yishdi, is o'rniga are o'rniga red qo'yishdi ishlatishimiz mumkin. Shunda gaplarimizda bu quyidagicha ko'rinishga keladi.
I am deb o'tirish o'rniga I am deb ketishimiz mumkin bo'ladi. Shunda yozilishi ham, o'qilishi ham qisqartiriladi. I am, he is, his, they are, there. Ko'rinishda qisqartirish mumkin bo'ladi. Demak, bu affirmative shakldagi to be ishlatilishdagi qisqarishlar edi. Endi hozir negative shakldagi qisqartirishlar haqida gaplashib o'tamiz. Am not, is not va are not. Bu kabi to'liq shakl ingilizda kamdan-kam holatda ishlatiladi. Asosan biz to be'ni ishlatib o'tganimizda qisqartirilgan shaklni ishlatamiz. Am not o'rniga not ko'rinishda ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Is not, isn't. Are not, aren't ko'rinishda ishlatiladi. Mana shu joyda e'tibor berasizlar, ko'pchilik o'quvchilar qiladigan xatosi amn't deb turib ishlatib qo'yish, buni ilojisi yo'q. Bu tartibda qisqartiramiz deganlar. Demak, misol qilib keltiramiz buni ham. He is not deb o'tirmasdan he isn't yoki bo'lsam we aren't ko'rinishda gaplar o'zib ketishimiz mumkin bo'ladi. Demak, to be bo'yicha asosan shu, e'tiboringizga rahmat. Keyingi